Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Bugungi montajimiz Tashlaq tuman Tojik qishloq degan qishloqda bo'lyapti. Bu yerga Aquaplast eshik romlar olib kelganmiz. Hozir shularni montaj ishlarini ham boshlab oldik. Tak, 6 ta rom, 2 ta eshigimiz bor. Hozir ularni montajini boshlab, chiroyli qilib o'rnatib beramiz, xudo xolasa. Hozir podokonliklar kesib tayyorlanyapti. Birinchi navbatda hammasini tayyorlab olsak, ishimiz osonroq ketadi. Imkoni boricha podokonliklarni plotni qilib kesishga harakat qilinyapti. Mana ko'rib turganlaringdek, imkon qadar juda plotni darajada qilib kesib, burchaklarini chiroyli qilib tayyorlanyapti. Podokonligimiz Akfani o'zini podokonlikni shu holatda qilib, har bittasini chiroyli qilib kesib tayyorlab olamiz. Romlar uchun montajlarni ham boshlab oldik mana. Tashqari tomondan ko'rinish holati mana shu ko'rinishda qilib, tashqi atkozlarini 10-12 santimetr ichkariroqqa qilib o'rnatilyapti hozir. Mana birinchi romimizni ham qistirib tayyorlab oldik. Navbatda ikkinchisi. Romimiz Quattro 6000 seriyali profildan yig'ilgan. Kanalda yangilar, podpiska bosishni unutmanglar, kuzatib boringlar. Qo'ldan kelgancha chiroyli, qiziq videolar chiqarishga harakat qilamiz. Montajda oxirigacha kuzatib boringlar. Iloji boricha ish jarayonini to'liqroq yoritishga harakat qilamiz. Mana shu holatda qilib montajlarni qistirib, romlarni uringa qo'yib, qatirib tayyorlab olyapmiz. Oxirida keyin penalar quyib chiqiladi har biriga. Hozir oxirgi romimizni podokonliklarini kesib tayyorlanyapti. 5 ta bir xilda, biri 48 ga, biri 80 razmerdagi romlar. 5 tasini hozir montajini tugatdik, qistirilgan peynalarni hozir oxirida quyib chiqamiz. Tashqari tomondan ham ko'rinishini hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana shu holatda 5 ta bir xildagi razmer, bittadan ochilish qo'yib berilgan. Oynalarini ikkiga bo'lib yasaganmiz. Kengroq, yorug'roq bo'lib turish kerak xonani, shu sababdan ikkiga bo'lib bitta ochilish qilib yasalgan. Oxirgi podokonliklarimizni mana burchaklari kesilyapti. 5 santimetrdan devoldan tashqari tomonga chiqib turadi. Burchak qismlari kesib tayyorlanyapti hozir. Podokonliklar Akfani o'zini podokonliklari bo'lsa juda yaxshi bo'ladi. Sababi bularni ichida qovurg'alari ko'p. Mana shu holatda oxirgi romimizni ham kesib tayyorladik. Podokonliklar juda plotni qilib chiroyli holatda chiqdi. Endi romlarni montaj qilsak, keyin penalarni quyib, qatirib, oynalar solish qoladi. Oxirgi romimizni ham mana montajini boshladik. Bu romimiz razmeri 118 ga 157 razmerda bo'lgan. Ikkiga bo'lib bitta ochilish. Romlarga mana penalar quyilyapti. Hamma tomonini iloji boricha penalar quyib, buni yopib berishga harakat qilamiz. Hamma romlarni montajlarini tugatib, urvinga qo'yib qatirildi.
polipenerlarni urib chiqamiz. Bu qatib olguncha keyin eshiklarni montajini ham boshlasak bo'laveradi keyin. Anazmilni ham yoji boricha flotni olishga harakat qilingan, ortiqcha zazot qolmasin deb oraliqlar ham juda kam. Ortiqcha katta oraliq qolmagan devor bilan. Montajlarda tugatganimizdan keyin to'liq bitta obzor qilamiz. Romlarda qanaqa mahsulotlar ishlatilgan, narxlari qanchadan chiqqan, har bir haqida alohida to'liq obzor qilib chiqaramiz. Hozir montajni holatini ko'rsatyapmiz. Buni zakaz qilgan aka Rossiyadan turib zakaz qilgan bizga. O'sha akamizni nima deydi, Rossiyadan turib ko'rib tursin ish jarayoni degan maqsadda olinyapti. Atroflarga penalarni to'liq urib, ichkariga havo kirmaydigan holatda qilib yopib tashlaymiz. Eshiklar montajini. Mana eshiklarni ham montajini boshlab oldik. Eshiklar ham xuddi shu holatda rom bilan bir xilda, atkozlari bir xilda qilib qoldiriladi, 12 sm. Ochilish ichkari tomonga o'ngga bo'lgan Aquaplast balkon profilidan yasalgan eshiklar. Thank you.
Mesela montaj kılıp olur. Oyna soruşturuyen boşladık. Oynalar soruşturma onu kanka uzun mahsus mikrovişinli takoslar bu. Oynaydı bu çelere koyulan. Şuradan faydalanış gerek. Halkı ponala kıstırıp oyna koyulmayıp salarda ki o soru geçişi mümkün. Yoksa o ki mahsus uzun bu çelerden faydalanırız. Oyna soruşturma. Oyna sonu yatıp kalitlerim gibi şimdi bu çekici takos koyuladı petle tomağın tay kısmı gibi şöyle hemen ki oynağınızı bu çekici şunu bir kere düşer tira kısmı gibi yukarı kısmı gibi onunla kanka o zaman video şimdi takoslarla faydalanalım. Oynalar için maksus işletilen narsa bu. Albatta bu narsadan faydalanış gerek. Bular koyganimizdan keyin buni o'zini suvlarimiz bor, shuni surib oynani siqib olamiz. Orqa tomoniga ham bu takosdan solamiz. Sababi oyna orqa tomoniga ham yurib ketmasligi kerak. Ana shu holatda qilib oynalar solinadi. Tayyor. Şu kornuşta oynara salmıyor. Şişirmiş. Akşam günü. Şimdi yine boşa.
Şimdi burada. Çekişler.